ikkita hadisni orasini jamlab turib nima deyishgan? Ba'zi hadislarda qo'yadi deb kelindi, ba'zi hadislarda ushlaydi deb kelindi. Shu ikkala hadisni jamlash bobida nima deyishgan? Uchta barmoqni qo'yadi deyishgan. Ha? Bosh barmoq bilan jimjiroq barmoq nima qiladi? Buni ushlaydi deyishgan. Shunda uchta barmoqni qo'yib turib, ikkitasini ushlaydi. Shunda bir vaqt o'zida ham ikkala hadisga bir vaqt o'zida amal qilayotgan bo'ladi deyishgan, ijtihod qilib. Bu ikkita hadisni orasini bu tarzda jamlashga ehtiyoj yo'q. Bu tarzda jamlashga ehtiyoj yo'q. Nimaga? Ikkita sababga ko'ra. Birinchidan, ikkita hadisni orasini jamlash qachon ehtiyoj tug'iladi? Agar ikkita hadisni orasida ziddiyat bor bo'lsa, ziddiyatlik bo'lsa. Ammo ziddiyatlik bo'lmasa, ikkita hadisni orasida jamlashga ehtiyoj yo'q. Buga ishora qilib Muborak Furi rahimahulloh Mishkatul Masabihga yozgan sharhida Mir'atul Mafatih kitobida aytadiki, la hajata ila hada takalluf lit-tawfiq wal-jam'i likawni at-tawfiq far'a at-ta'arud deyapti. Mana bu suratda jamlashni ehtiyoji yo'q deyapti. Nimaga? Chunki ikkita hadisni tavfiq qilib bir-biriga jamlashga harakat qilish qachon bo'ladi? Far'a at-ta'arud bir-biriga qarama-qarshi bo'lsa bo'ladi. Va la yadhharu at-ta'arud aslan. Aslo bu ikkita hadis orasida qarama-qarshilik yo'q deyapti. Nimaga? Li'annahu la tanaquda bayna al-af'al al-mukhtalifa. Chunki ikki har xil suratda bajarilgan fe'llarning orasida ziddiyat yo'q. Li jawazi wuqu'il kulli fi awqatin mukhtalifa. Chunki bunisi bir boshqa paytda, nargisi boshqa paytda qilingan bo'lishi mumkin. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam gohida qo'lini qo'ygan bo'lishi mumkin, gohida esa ushlagan bo'lishi mumkin. Bu ikkitasining orasida nima yo'q? Ziddiyat yo'q. Shuning uchun bu ikkita hadisning orasini jamlashimiz kerak deyishdi. Hojati yo'q. Ikkinchidan, nima uchun bu suratda, bu tarzda jamlashdi, hojati yo'q deyapmiz? Chunki agar bu suratda jamlaydigan bo'lsak, aslo hadislarda vorid bo'lmagan uchinchi bir sifatni o'ylab topgan bo'lamiz. Ya'ni mana shu sifat biron bir hadisda kelmadi. Uchta barmoqni qo'yib, ikkita barmoq bilan ushlashlik sifati biror bir hadisga, na u hadisga to'g'ri kelmayapti, na bu hadisga to'g'ri kelmayapti. Ya'ni ikkala hadisga ham amal qilmasdan uchinchi bir hadislarda vorid bo'lmagan uchinchi bir sifatni o'ylab topish bo'lib qoladi. Bunga ham ishora qilib ba'zi hatto Hanafi mazhab ulamolarining o'zlari shunga ishora qilishgan. Ibn Abidin rahimahulloh o'zining hoshiyasida shu masalani zikr qilib, shu ba'zi Hanafi mazhab ulamolari ehtiyot bobidan shu ikkala hadisni jamlab mana shu sifatda nima qiladi? Qo'yib turadi, qo'lini bog'laydi ekanligini zikr qiladi. Keyin ortidan aytadiki, qala sayyidi Abdul G'ani fi sharhi hadiyat ibn al-Imad. Abdul G'ani rahimahulloh hadiyat ibn al-Imad sharhida aytadiki, va fi hada nazarun. Bu so'z, ya'ni bu suratda jamlash ya kelishilmaydi. Nimaga? Biz kelishmaymiz bunga deyapti. Li'anna al-qa'ila bil wad'i yuridu wad' al-jami'. Chunki qo'yadi deganlar o'ng qo'lini chap qo'lini ustiga hammasini qo'yadi degan. Shuni ko'zda tutgan. Ha? Wal qa'ilu bil akhdhi ushlash kerak deydiganlar yuridu akhdha al-jami'. Hammasi bilan ushlasin degan. Fa akhdhu al-ba'di va wad'u al-ba'di laysa akhdhan wala wad'an. Endi ba'zisini qo'yib, ba'zisini ushlashlik bu na qo'ygan bo'lmaysiz, na ushlagan bo'lmaysiz bu bilan. Bal al-mukhtaru 'indi wahidun minhumā muwāfaqatan lis-sunnati. Meni nazimda ixtiyor qilingani shu ikkitasini birini tanlash. Ya'ni gohida bu gohida buni qilinadi sunnatga muvofiq ravishda. Lekin mana bu surat sunnatga muvofiq emasligini o'zlari ham nima tan olyapti. Keyin yana so'zining davomida aytadiki, "Hada kharijun 'anil madahibi wal ahadisi fala yakunu al-'amalu bihi ihtiyatan." Ehtiyot bobidan, ikkita hadisni jamlash bobidan shu sifatni aytishgandi ba'zi Hanafiylar. Ba'zilar bo'lsa, yo'q, bu hamma mazhabga zid so'z bo'lib qoladi. Hamma mazhabdan tashqari hech kim aytmagan so'z bo'lib qoladi va hadislarga ham zid bo'lib qoladi. Unga amal qilish ehtiyot bobidan deyilmaydi, deyapti. Summa ra'aytu Shurumbulali zakara fil imdad hada al-i'tirad. Shurumbulali rahimahulloh ham ayni mana shu e'tirozni zikr qilganligini ko'rdim, deydi. Fa ala hada yanbaghi an yuf'ala bi sifati ahad al-hadithayn fi waqtin wa bi sifati al-akhar fi ghayrihi li yakuna jami'an bayna al-marwiyayn haqiqatan. Haqiqatda ikkita rivoyat orasini jamlayman desangiz, gohida unisiga amal qilish kerak, gohida bunisiga amal qilish kerak, deyilyapti.